عبرات كنت آتيها غروبا وشروقا. Issiqni ko'ryapsizlar, a? Hech qachon u bo'lib ketdi, bu bo'lib ketdi demanglar. Alloh aytadi hadis qudsiyda. Man deydi. Zamonman deydi. Zamonni so'kadilar deydi. Bu nima degani? Zamonni har bitta holati Allohning xohishi bilan bo'ladi. Bugungi 37 mi, ertaga 42 mi, 52 mi, 55 mi, 70 mi? Uni Alloh hal qiladi. Hech kim hal qilolmaydi. Isib ketgan kuni Allohim bundan oshig'iga toqatimiz ko'tarmaydi. Ko'taradimi? Ko'tarmaydi. Ko'tarmaydi. 5 gradus qo'shib qo'ysa hozir. Dunyoda ko'ryapsizlar nima bo'lyapti. Odamlar Alloh deyishdi o'rniga yalang'och bo'lib suvga tushyapti. Mana ko'rdim yangi dunyo yangiliklarida internetda. Erkak ayol suvga tushyapti. Suvingni qaynatib yuboradi Alloh xohlasa. Suvingni qaynatib yuboradi Alloh. Dengizingni qaynatib yuboradi Alloh. Biz Allohga aytaylik. Alloh bizni eshitib turibdi mana hozir. Ma'ni sizni hammamiz bilib turibdi. Qalbimizni bilib turibdi. Allohga aytaylik. Alloh rahm qilgan. Bundan oshig'iga chidamaymiz deylik. Yonib ketdim, tutab ketdim, men uyimda konditsionerni friyonini qaynatib yuboradi inshaalloh. Qiyomatda dimog'imiz qaynaydimi? Qaynaydi.